Qashqadaryo viloyatining Mirishkor tumanida yashovchi 1983 yilda tug'ilgan fuqaro nasilli chorvani rivojlantirish maqsadida Qarshi tumanida istiqomat qiluvchi qarindoshi rahbarlik qilayotgan mas'uliyati cheklangan jamiyat nomiga 2021 yilning mart oyida Aksiyadorlik tijorat bankidan 450 million so'm miqdorida imtiyozli kredit oladi. Lekin imtiyozli kredit maqsadli yo'naltirilmaganligi sababli iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish departamentining Qarshi tuman bo'limi tomonidan Jinoyat kodeksining 167 moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borish uchun Qarshi tuman prokuraturasiga yuboriladi. Tuman prokuraturasi tergovchisi ish yurituviga berilgan ushbu jinoyat ishi doirasida joriy yilning 26 mart kuni kredit olgan shaxsga nisbatan qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llandi. Bundan tashqari shaxsiy boylik orttirishni maqsad qilgan tergovchi o'z xizmat mavqeidan foydalanib kredit ajratilgan mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari bo'lgan ayolga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi qo'llamaslik evaziga ta'magirlik yo'li bilan undan 5000 AQSh dollari miqdorida pora talab qiladi. Davlat xavfsizlik xizmati xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirda tergovchi so'ralgan pul mablag'ini o'zining xizmat xonasida olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Men Davlat xavfsizlik xizmati Qashqadaryo viloyati bo'yicha boshqarmasi tergov bo'limi katta tergovchisiman. Nima ish qilasiz? Hozirda Qarshi tuman prokuraturasi tergovchisiga nisbatan Jinoyat kodeksining 210 moddasi 2 qismi V bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoqqa olish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilgan.